Selamun aleyküm hamage, lütfen uzbek kanalından vasiyetki oldu Faraske patiyetkemizi Doik BMW migalkası bilen tayyor bo'ldi. Hozir polni ishlashlarini ko'rsataman. Migalkani yoqqa. Faranikini ya, kichinani bos. Так, общий ko'rinishi bo'ldi. Shu ertalab skemasini yasagan edik, ko'rgan bo'lsangiz. Shu faraga qo'yib berdi. Katta migalkani o'chirgan. Bu hozir farani o'zida turibdi. Zo'rak ko'rinish bo'ladi. Dalimarga chiqadi. Dalimarga chiqganda radno bo'lib qoladi. Migalkani bos, kichkinani. Yo, kichkinani. Tepadan ko'rinishi. Bu BMW dizaynniki. Yana bos funksiya, kichkinani. Yana bos. Bo'l, to'xta. Ana katta migalkani yoqqa. Bo'l, bola ham ko'rinishi lekin nerealni chiroyli. Dalimarga chiqil. O'zimniki. Ta kimga migalkada kerak bo'lsa telefon qilasizlar, xudo xolisa chiroyli qilib ustunib ketib beramiz. Faqat mashinaga BMW poshlaga, Abisovga faqat qo'ymaymiz. Kichkina knopkani bosgan. E'tiboringiz uchun rahmat. Videolarni kuzatib boringlar. Xudo xolisa yangi qilishdan to'xtamaymiz.